Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz, Bog'ot aka-uka avtosavdo kanalining obunachilari. Bugun 23 sentyabr 2025 yil. Savdomiz avtomat коробка Style Cobalt'imiz bo'ldi. 2024 yilda ishlab chiqarilgan, 3800 km turan, metan gazlar ham qo'yilgan tayyor avtomobilimizni Shavoddan kelgan Umrbek og'amizga 162 million so'm aksiyada qo'yib qo'ygan bahamizga berdik. Naqd pul bo'ldi. Ag'a, savdodan rozimisiz? Rozimiz. Shu omadini bersin Bog'ot aka uka avtosavdoni. Shu bu yoqni ko'rib keldik, hamma yerdan arzon, gap yo'q bahosini. Shu omadlarni bersin, savdolarni bersin. Rahmat ag'a, yaxshi Sog' tilaklar bo'ling. uchun. Yaxshi kunlarda mashina Rahmat. minish nasib qilsin. Bizdan bundan ham yaxshi mashinalarni berib o'tiradi. Rahmat. Do'stlar, kuzatamiz, sotgan mashinamiz 2024 yilda ishlab chiqarilgan, 3800 km turan, metan gazlar ham qo'yilgan tayyor avtomobilimizni Shavotga berdik. 162 million so'm naqd pul bo'ldi. Aksiya qo'ydik. Mashinamiz 162 million deb sotildi yine. Naqd pul bo'ldi 162 million so'm. Kelaverasizlar, shunday zo'r цена larda mashinalarimiz ko'p. Bemalol kelib, arzon kelib savdo qilib ketaverasizlar. Sizlar ham shunday sotiladigan mashinalaringiz bo'lsa, bemalol kelsangizlar bo'ladi. Kelsak narx olamiz, kelishmasak sotib berish variantlari bor. Hammalaringizni kutib qolamiz. Kelaverasizlar. Bog'ot aka uka avtosavdo jamoasi 24/7 xizmatlaringizda.